Jamiyatda demokratik qadriyatlarning qaror topishida, so'z va fikr erkinligini ta'minlashda uning o'rni beqiyos. Kishini fikrlashga o'rgatadigan, hamisha yangilanishlar markazida bo'ladigan soha. Odamlar o'z muammolari va tashvishlarini o'rtoqlashadigan kasb. Bu jurnalistika. Bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi. Sport jurnalistikasi. Harbiy jurnalistika. Xalqaro jurnalistika. Axborot xizmati va jamoatchilik bilan aloqalar. Teleradio jurnalistikasi. San'at jurnalistikasi. Media marketing va reklama. Internet jurnalistika. Sayohat jurnalistikasi. Siyosatshunoslik. Iqtisodiy jurnalistika. Media management. Xalqaro munosabatlar. Media dizayn. Psixologiya. Sotsiologiya. Keling, safimizga qo'shiling.